Allohga hamd aytaylik, avvalgi qavmlardek bizni yer yutib yoki qichqiriq chalib hammamizni halok qilib yubormaydi. Mana bu to'fondan zarar ko'rgan birodarlarimizga hamdardlik bildiramiz va Allohga qaytishlarini so'rab qolamiz. Keling birodarlar, mana shu to'fondan bir ibrat olsak. Ey xalqim, Alloh sizlarni mana bu musibat bilan ajrlantirsin va ba'zilarimizni gunohlarimizni mag'firat qilsin hamda zolimlarga ibrat qilsin. Masalan, 1974-yilda bo'lgan Bangladeshdagi to'fonni olsak, 30 ming kishi halok bo'lgan edi. Yoki Amerikadagi 1949-yildagi bir hafta davomida bo'lgan to'fonni ko'rsak, 40 ming kishi vafot qildi. Vietnamda 100 ming kishi, Gollandiyada 100 ming kishi, Xitoy o'zini olib qaraydigan bo'lsangiz, 1935-yilda 150 ming kishi vafot qilgan, yoki undan ham oldin 31-yilda 4 millionga yaqin odam vafot qilgan. Kufr davlatlarini qarasangiz, talofati juda katta. Alloh hech bir ishdan g'ofil emas. Hammasini o'ziga yarasha jazosini beryapti. إليه أسير ومنه أفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إيه حلقم؟ Alloh sizlarni mana bu musibat bilan ajrlantirsin va ba'zilarimizni gunohlarimizni mag'firat qilsin hamda zolimlarga ibrat qilsin. So'zimizni boshidan bir narsani eslatib o'tmoqchimanki, Alloh bizga yaxshilikni ravo ko'radi. Faqat insonlar Robbisini tanimaydi va o'ziga zulm qiladi. Alloh rahimli zot ekan, bizga birma-bir eslatmalarni berib boraveradi ekan. Allohga hamd aytaylik, avvalgi qavmlardek bizni yer yutib yoki qichqiriq chalib hammamizni halok qilib yubormaydi. Mana bu to'fondan zarar ko'rgan birodarlarimizga hamdardlik bildiramiz va Allohga qaytishlarini so'rab qolamiz. Keling birodarlar, mana shu to'fondan bir ibrat olsak. To'fonning o'zi asl sabablaridan biri bashariyatda yerda tug'yonga ketishidan bo'ladi. Allohning rahmliligini qarangki, zamonlar o'zgarsa ham insonlar Allohning sunnatini yaxshi tanib eslab qaytishlari uchun balolarni o'xshash qilib qo'ygan. Demak, bu to'fon yangilik emas. Bu avvalgi qavmlarga ham kelgan eslatmadir. Masalan, Nuh alayhissalom qavmiga kelgan to'fon. Sababi mana shu qavmi tug'yonga ketgan edi. Va bu to'fon 150 kun davom etdi-da, Nuh alayhissalom va u kishi bilan bo'lgan kishilardan boshqa hammani halok qildi. Yoki Fir'avnga yuborilgan to'fonni ko'rsak, hammasini qarang, faqat qavmga ibrat uchun tushirilgan. O'zi yaxshilab e'tibor berib qarasak, Allohning oyat belgilari to'xtamay kelyapti. Mana bu narsadan ibrat olishimiz kerak. Kimdir o'ylasa-ki, nega san kofir qavmlarga kelgan balo bilan musulmonlarga kelgan baloni solishtiryapsan desa, aytamizki, Alloh kofirga qayt deb balo yuborgan bo'lsa, bunga mu'min asl haqliroq emasmi? Ya'ni Alloh subhanahu va taolo kofir uchun u dinga qaytishlik uchun balo yuborayotgan bo'lsa, asli mana shu eslatma uchun kim haqli? Mu'min haqlimi? Mu'min bu rabboniy tarbiyaga asl muhtoj emasmi? In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Agar alam chekayotgan bo'lsangiz, ular ham siz kabi alam chekyapti. Ya'ni azob tortishlik ikki tarafga ham borligi mana shu oyat dalil bo'ladi. Va yana kimdir aytsa-ki, bo'lmasa bu kofir bilan musulmonni balolanishdagi farq nimada desa, aytamizki, jannatda darajasini ko'tarish uchun yoki gunohlarga kafforat bo'lish uchun. Mu'min hech qachon yutqizmaydi. Musulmon bo'lmagan kishi uchun esa bu qaytish uchun bo'ladi. Chunki u iymonga kelmagunigacha uning uchun jannatga ko'tarilish ham bo'lmaydi yoki kafforat ham bo'lmaydi. Endi Allohning sunnatlariga yana bir e'tibor beradigan bo'lsak, Alloh bir qavmga balo yuboradi-da, bu kelgani avvalgisidan ko'ra yanada ochiqroq va kuchliroq bo'ladi. Oyatda keladiki, "Va ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha." Biz ularga qaysi bir oyat mo'jizani ko'rsatgan bo'lsak, albatta u o'zini sherigidan ko'ra kattaroq bo'lardi. "Va akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un." Shoyat orqaga qaytsala deb turib, ularni azob bilan tutdik deb aytayapti Alloh subhanahu taolo. Ya'ni Allohni Rob sifatiki ishlarni darajama daraja qilib boradi. Misol uchun, koronavirusini olsangiz, unda koronavirus keladigan bo'lsa, odam o'zi halok bo'ladi. To'g'rimi? Ammo to'fonchi? To'fon kelsa, odamni uyi ham, joyi ham, o'zi ham halok bo'ladi. Yaqinlari ham halok bo'ladi u bilan birga. To'fon qattiq keladigan bo'lsa. Hozir bizga korona katta bo'lib ko'rinishi mumkin, to'fondan ko'ra. Lekin tarixda bo'lgan katta to'fonlarni qarasak, odam qo'rqib ketadi. Masalan, 1974-yilda bo'lgan Bangladeshdagi to'fonni olsak, 30 ming kishi halok bo'lgan unda.
yoki Amerikadagi 1949-yildagi bir hafta davomida bo'lgan to'fonni ko'rsak, 40 ming kishi vafot qilgan. Vietnamda 100 ming kishi, Gollandiyada 100 ming kishi, Xitoy o'zini olib qaraydigan bo'lsangiz, 1935-yilda 150 ming kishi vafot qilgan, yoki undan ham oldin 31-yilda 4 millionga yaqin odam vafot qilgan. Kufr davlatlarini qarasangiz, talofati juda katta. Alloh hech bir ishdan g'ofil emas. Hammasini o'ziga yarasha jazosini beryapti. Biz faqat Robbimizga yarasha banda bo'la olmayapmiz. Musa alayhisalom qissalariga ham qarang, birinchi balo to'fondan boshlanadi. Ya'ni mana bu bo'layotgan ishlar oddiy emas, birodarlar. Bu ochiq dalillarki, to'fonning sababi tug'yon va ma'siyat, undan boshqa narsa emas. Ikkala payg'ambarda ham najot topgan kishilar mana shu payg'ambarga ergashgan kishilar bo'ldi. Nuh alayhisalomda u zotni kemalarga chiqib olgan odam omonda qoldi. Kemaga chiqish hammaga nasib qilmaydi. Bu hidoyat bir tavfiq, birodarlar. Tavhid kemasiga chiqib qolish hammaga nasib qilmasligi mumkin. Alloh kimni qalbida poklikni bilsa, albatta unga hidoyat beradi. Bizga aslida bu to'fonlardan oldin ham to'fonlar kelgan edi. Alloh rahm qilgan kishilardan boshqa kishilar mana bu to'fonni sezmagan edi. Bu albatta fitnalar to'foni. Dengiz to'lqini kabi kelib, insonni dinidan ayirib ketadigan to'fonlar, yoki shubhaga soladigan to'fonlar, yoki fahsh to'fonlari, yoki sehrgarlarning to'foni kelgan edi. Hali ham bular davom etyapti. Alloh dinimizni mahkam ushlaylik, tavhid kemasiga chiqib qolaylik, yoki ahli ilmlarga ergashib, ulardan foydalanib qolaylik. Hozir haqiqatda jaholat to'fonida yashayapmiz, birodarlar. Bu to'fonlardan faqatgina shu to'fondan himoyalanishi sababini olgan, ya'ni ilm olgan kishilargina omonda qoladi. Robbimizga qaytaylik, qalbimizni xolis qilaylik. Alloh subhanahu taolo aytgandek, "Va laqad arsalna Nuhan ila qawmihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa'akhadhahum at-tufan wa hum zalimun." Va batahiq, biz Nuhni qavmiga payg'ambar qilib yuborgandik. Bas u ularni ichida 50 yilkan 1000 yil turdi. So'ngra ularni zolim bo'lgan hollarda to'fon oldi. Qanday hollarda? Zolim bo'lgan hollarda. Zolim degani, birodarlar, bir kishiga albatta zulm qilishlik kerak degani emas. Zolim degani o'ziga zulm qiladigan odam ham zolim. Inson o'ziga qanday zulm qilishligi mumkin deb ajablanishligingiz mumkin, to'g'rimi? Hozir dunyoning aksar kishisi zolim. Nimaga? Dinga kirmayapti, o'ziga yaxshilik qilmayapti, o'ziga oilasiga yaxshilikni ravo ko'rmayapti. Farzandlari hijobsiz, o'zi oilasi umuman namozga yaqinlashmaydi. Alloh subhanahu taoloning dinidan qo'rqishadi. Alloh subhanahu taoloning diniga xolis kirishlikdan qo'rqishadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sunnatlaridan yuz o'girishgan. Mana shunday insonlar o'ziga o'zi zulm qilib yashayapti. Shuning uchun to'fonga faqatgina zolim qavm haqli bo'ladi. Bu gaplarimiz og'ir tuyulishligi mumkin. Mana bu narsa Alloh subhanahu taoloning kavniy sunnati, ya'ni Qur'on sunnatida buni ochiq dalillar kelgan. Hozir umrlar qisqarib ketgan, birodarlar. Ahli ilmlar ichimizda ko'p turmaydi. Mana Nuh alayhisalom 50 yilkan 1000 yil turgan bo'lsa, hozir ahli ilmlar ichimizda 100 yil ham turmayapti. Hozir qarasangiz, ahli ilmlar yo qatl qilingan, yoki qamoqda, yoki Alloh hifz qilganlari da'vatini yetkazyapti. Haqiqatda Alloh payg'ambarlardan keyin qavmlarga ularni merosxo'rlarini yubordi. Merosxo'rlar kim? Olimlar. U ularni ichida Alloh bergan umrcha da'vat qiladi. Ijobat qilganlar najotda, qilmaganlar bo'lsa mana shu to'fon tutgan qavm bo'ladi. Tanlang, birodar. Yo shu mana shu safina ahlidan, ya'ni kemaga chiqqan kishilardan bo'lib qolasiz va o'zingizni qutqarasiz, yoki mana shu to'fon ahlidan bo'lasiz. Alloh saqlasin. Alloh barchalarimizni oxirimizni yaxshi qilsin va o'zi bunday to'fonlardan najot bersin.